mana mening yurtim yosh jurnalistlar e, o'quvchilari dono nashriyotga tashrif buyurishdi va dono nashriyot ularni iliq kutib oldi buni biz ichkarida davom de ettiramiz dono nashriyota nechi yildan beri ish faoliyatini olib borasiz man 8 yerda sakkizyariksh o olib boraman ha hmm. mana shu to'rt xil jurnal tayyorlasbu yerda o'n o'n beshta qizlar ishladi hozir yilni oxiriha ish yo'qd ishingizdan qoniqasizmi o'zingiz idan qoniqaman ishini yaxshi ko'ramiz bolalarga kitob yoibm rahmat sizga joylashiib nima qilishai har i съoмка jarayonlari bo'ladi materiallar tayyorlab video lavhalarni qisqartirib o'sha telegram kanal g joylashadi jarayon mana shu yerdan boshlanadi kitob nafaqat bizda tipografiyamizda kitoblar ham chop etiladi hozir o'sha jurnallarimizni chop e, etilish jarayonini ko'rsatishimiz mumkin edi afsuski jurnalimizni biz o'n ikkinchi soniyagacha chop etib tayyor qilib o'sha tarqatishga biz bir oy oldin tayyorlab qo'ymasak o'sha chekka viloyatlarda qoraqalpog'iston respublikasidagilarga jo'natishimizgacha bo'lgan yigirma kun kamida vaqt ketadi ularni bu qo'liga yetib borishi uchun shuning uchun biz imkoniyat darajasida bir oy oldin tayyorlab o'sha o'quvchilarga yetkazib berish jarayonini tezlashtirish maqsadi shu bu apparatlarda o'sha jurnallar chop etiladi mana bu apparatlarimiz o'sha qolipga olish sistemasi bo'yicha ishlaydi acjoyib ekan o'h ketmasin qo'lingiz olib ketmasin mana donoxon topib qo'ygan rasm